Assalomu alaykum tug'anlar. Qandaysizlar? Kim meni ko'rayotgan bo'lsa, kim bo'g'ayotgan bo'lsa, mana ko'rdinglar, mana yama qilib qo'yganman bir baliq. Bog'ayli ekan Qirg'izistonda. Mana suv bo'lsa, kislorod bo'lsa deganda ya'ni baliqlarga farel, sazan nimalarga kislorod bo'lish kerak, suv almashib turib bog'a suv bo'lish kerak-da. Men ko'ytirim degan baliq mana u jilambash. Shunday ko'lchakda ham bo'lar ekan. Go'shi shirin. Endi biz yeganmiz, yeb yurganmiz. Keyin qilqani bo'yt, so'gi oz, to'lqa rebro bo'ladi xolos. Eti o'ta shirin, mazali. Anan bog'ilishi ham salmog'i 5-6 oyda ichida 1 kilodan oshib qoladi. Yaxshi qarasa. Shuni ko'ytirish kerak Qirg'izistonda. Baliqqa qiziqqanlar bo'lsa, men baliq bo'g'atadim desa, shu jamburdi ko'lchakdagi suvda ham bo'laveradi. Bunday qopda ham so'zang suvsiz Qozog'istonga ham 5 kunga ham chidayveradi ekan bu baliq. Bu men O'zbekistondagi Dostonbek, Ikromjon degan bolalar men 1 yildan beri suylashib kelaman. Shu bolalar menga bir yil baliqni chavog'idan keyin matishinisidan ikratishga turganda jo'natishmoqchi edi. Aqchadan qiynalib, o'rib qolib, ishim to'xtab qoldi. O'shanga sponsorlar bo'lsa, baliq bo'g'atdim, shunga qiziqatdim deganlar bo'lsa, menga chalsin, suylashaylik, kelishaylik. Meni uyimda hozir qozib qo'ygan yamam turadi, inkubator qilib, shu yerda ko'ytirib, keyin tarqatish kerak. Kim qiziqsa, shu narsani uyretib, uydagi et bo'ladi. Jese aranbet B3 nimesini vitaminini aktarıcı mana shu baliqni jese tuzukroq bo'ladi. Bolalar kasal bo'ladi, immunitet oshadi. Qarilarga ham zo'r, ko'zning nuri ko'payadi. Anan daha shunisi yaxshiki suvni shu bir ko'lmakda tutib qo'ysa, shu ko'lmakda yashayveradi. Onday og'ir suv kerak emas bularga. O'zi kira qo'yib, o'zidan o'zi ko'yaveradi. O'zini bolasini o'zi qaraydi. Anan et yeydilar. Etxo'r. Tovuqni, molni, jigarlarini, tovuqni jigari, yuragini, arzon-arzonni jeb qo'yaveradi. Shu bir kunda bir mol jemjeydi. Shunisini ko'ytirish qiziqda edim. Sponsorlik qilaman. Shu odam bilgansan, ko'ytirsin. Men dağı olib bir ko'lchak qilib, shu ko'lchakda boqaman. Nasib qilsa, Xudo xolasa inshaalloh sotaman, ko'ytiraman deganlar bo'lsa, men telefon nomerimni qo'yib qo'yaman. Shu telefon nomeriga chalg'ila, suylashaylik. Men O'zbekistoncha yigitlarni suylashib turaman mardam. O'shalarning gruppasidaman. O'tgan yili jo'natishmoqchi edi, men o'rib qolib jo'natishmadi. Bu yil ham tayinladim edi, aqcham bo'lmay qoldi. Darigarchilik bo'lib doktorga jataverib, bir yil bo'yi doktordan boshim chiqmadi. O'shanga sponsor axtarib, sponsor bo'lsa, shu narsani qilishga yordam bersa, men de onu balıkçılıkta ko'ytirishda yordam beradi dedim. İnkubatorda balık ko'ytirdik, chavoq ko'ytirdik. Tez cho'ngaytirgan balık bu. 1 yil yaxshi qatsang, 6 oy, 7 oy yaxshi qarasang, 1,5 kilo, 2 kilogacha cho'ngayadi. Rahmat.